Hammaga salom. Bugun sizlar bilan juda arzon bo'lgan shokoladni yeb ko'raman. Nimaga bunaqa shokolad olganimiz sababi, o'zim bunga umuman ahamiyat bermayaptim. Bu Good Mix karamellisi va oddiy молочный shokoladlisi. Kecha bitta rossiyskiy blogeri Reels'ida ko'rib qoldim. Moyi любимый shokolad deb mashaqalarni rosa qo'yishgan ekan. Keyin yeb ko'ring, bizda ham bor ekan dedim-da, xarid qildim. Endi sizlar bilan birga ochib yeb ko'ramiz. Haqiqatan mazasi shirinmikin, yo'qmi? Mana. Voy, yeb ketdi. Eshaqa bo'lar ekan. Bu молочныйsi. Bismillahirrohmanirrohim. Ichimi nima bunaqa? Молочныйsidan umuman bunaqa vkus kutmagandim. Arzonroq, sifati pastroq bo'lgan mahsulot qanaqadir kutgan edim, lekin haqiqatan mazasi mazali ekan. Молочный shokolad. Hech qanaqa so'yib maza ham kelmadi. Bemalol yesanglar bo'ladi. Endi karamelniga qiziqdim. Karamelni ochib yeb ko'ramiz. Buni hidi srazu karamelli hidi kelyapti. Bismillahirrohmanirrohim. Ichida, buni ham ustida молочный shokolad. Ichida xuddi shunaqa молочныйga o'xshagan vafli. Vaflini ikkita qatorli vafli ekan. Lekin bunda привкус solyonni karamellik kelib turibdi. Karamelni yaxshi ko'radiganlar uchun bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Menga oddiy молочныйsi yoqdi. Xullas shunaqa. Agar sizlarga ham shunaqa ajoyib produktlarni obzorlar kerak bo'lsa, albatta menga obuna bo'lib qo'yamiz. Bye bye.